quyidagi yig'ma funksiyani ko'rib <laughs> chiqing t ning qiymati -10 dan kichik yoki <laughs> teng bo'lganida f t funksiya t kvadrat minus besh t ko'rinishiga ega bo'ladi t ning qiymati -10 dan -2 gacha bo'lgan oraliqda ft funksiyaning ko'rinishi t plyus o'n shaklida bo'ladi va t ning qiymati -2 dan katta yoki <laughs> teng bo'lganida ft funksiya t kub taqsim t plyus to'qqiz ko'rinishiga ega bo'ladi f -10 yani, turning ornege, turning ornege, minus ning qiymati necha ya'ni t ning o'rniga t ning o'rniga minus o'n qo'yilganida ft funksiyaning qiymati nechaga teng bo'ladi shuni topishimiz kerak endi t ning qiymatiga ko'ra qaysi shart bajarilishini aniqlab olishimiz kerak t ning qiymati minus ga teng bo'lishi mumkin mana bu birinchi oraliqda shuni belgilab qo'yaman alohida mana mana bunday ko'rinishda işte. nima uchun bu oraliqni tanladik chunki t ning qiymati minus o'ndan kichik yoki unga teng bo'lishi mumkin ekan mana teng bo'lgan holati qolgan oraliqlarda t ning qiymati minus o'nga teng bo'la olmaydi demak biz qaysi bo'lakni tanladik f t barobar t kvadrat minus beshta bo'lakni tanladik ana endi biz f minus o'nni topamiz ya'ni endi minus ni olib mana bu yerdagi t larning o'rniga qo'yib hisoblaymiz minus ning kvadrati minus besh ko'paytirilgan minus o'n barobar minus ning kvadrati 100 ga teng minus besh minus o'n plyus ellikka teng ko'paytma va barobar 150 ekan demak f minus ning qiymati nechaga teng ekan 150 ga teng ekan keyingi misolni ko'ramiz shunga o'xshash quyidagi yig'ma funksiyani ko'rib chiqing bu yerda x ning qiymati agar to'g'rirog'i boshqacha aytamiz x minus cheksizdan nolgacha bo'lgan oraliqdagi qiymatlarni qabul qilganida hash iks funksiyaning ko'rinishi x kub bo'ladi k noldan sakkizgacha bo'lgan oraliqlarda hash ik funksiyaning ko'rinishi yigirma to'rt taqsim ik minus bir ko'rinishida bo'ladi va nihoyat x ning qiymati yoki x 8 dan cheksizgacha bo'lgan oraliqda bo'lsa yoki 8 dan cheksizgacha bo'lgan qiymatlarni qabul qilsa hx funksiyamiz x minus bir va x plyus uch ifodalarning to'g'rirog'i ikki hadlarning ko'paytmasi shaklida bo'ladi h minus ning qiymati necha ya'ni x ning qiymati minus ga teng bo'lganida hx ik funksiyaning qiymati qanday bo'ladi x -3 şart aralık, minus uch shart qaysi biriga mos keladi birinchi oraliqni tekshiramiz minus uch haqiqatdan minus 0 nolgacha bo'lgan oraliqda yotadi qolgan ikkita oraliqqa esa mos kelmaydi chunki u manfiy son demak yana alohida o'zimiz uchun belgilab olishimiz mumkin mana bu shartga mos tushadi demak biz hozir hx x barobar x ning kubi funksiyani tanlab olishimiz kerak ya'ni mana shu bo'lakni mana shu qismni tanlab olishimiz kerak ana endi h -3 de, minus da nechaga tengligini hisoblashimiz uchun minus ni olib h ning o'rniga qo'yamiz minus ning kubi minus ning kubi minus yigirma yettiga teng demak h -3 nin ten? minus ning qiymati nechaga teng minus yigirma yettiga teng keyingi vazifani ko'ramiz zinasimon jx x funksiyaning grafigi berilgan xuddi da avvalgi darsda ko'rganimiz kabi yodingizda bo'lsa mana 3 ta bo'lakdan iborat har bir bo'lakning chegaralari berilgan -9 dan -3 gacha. faqat bu yerda x -9 qiymatini qabul qila olmaydi chunki ichi bo'yalmagan dumaloqdan iborat -3 ni esa qabul qilishi mumkin xuddi shunday ikkinchi oralig'imiz -3 dan 4 gacha -3 ni qabul qila olmaydi bu yerda x'imiz, lekin 4 ni qabul qilishi mumkin chunki ichi bo'yalgan va 3 uchinchi oraliq 9 gacha har ikkala chegarasi ham noaniq ana endi har bir ifodaning mos qiymatini belgilang j minus uch butun o'n mingdan bir minus uch butun o'n mingdan bir qayerda joylashgan mana shuni aniqlab olishimiz kerak minus uch butun o'n dan bir minus uchdan biroz chaproqda joylashgan bo'ladi mana taxminan mana bu yerda joylashgan bo'ladi demak biz hozir mana bu oraliqning qiymatini hisoblashimiz kerak bu oraliqda funksiyaning qiymati uchga teng ekan demak mana buni belgilaymiz ikkinchisiga o'tamiz j funksiyaning uch butun mingda to'qqiz yuz to'qson to'qqizdagi qiymatini topamiz uch butun mingda to'qqiz yuz to'qson to'qqiz to'rtga yaqin son lekin to'rtga teng emas demak mana uch butun mingda to'qqiz yuz biz endi ikkinchi bo'lakni olishimiz kerak ekan bu yerda ikkinchi bo'lak funksiyaning qiymati +7 ga teng bo'ladi demak mana 7 ni belgilab olamiz va j funksiyaning to'rt butun o'n mingdan bir nuqtadagi qiymati to'rt butun o'n mingdan bir to'rtdan kattaroq qiymat bo'ladi bunda endi biz uchinchi bo'lakka murojaat qilishimiz kerak chunki to'rtdan biroz kattaroq son endi mana uchinchi mana bu bo'lakning qiymati minus uchga teng bo'ladi minus uchni belgilaymiz j to'qqiz j funksiyaning to'qqiz nuqtadagi qiymatini toping to'qqiz bu aynan mana to'qqizning ustida qarasak bu yerda ichi bo'yalmagan dumaloq ekan ya'ni funksiya bu nuqtada aniqlanmagan bo'ladi xuddi shunday funksiya 4 nuqtada ham aniqlanmagan mana bu oraliq uchun lekin bu qism uchun aniqlangan 9 da aniq aniqlanmagan ekan demak j 9 bu aniqlanmagan qiymat hisoblanadi